Mayli jo'ra, yaxshi qol. E, aytgancha anavi eshitdingmi? Ko'chada bo'ri odam paydo bo'ldi. O'zi odam ekan-u, oy to'lishgan payti bo'riga aylanar ekan. Jo'ra, bugun sizlarga qolsamchi? Ya, bilasan, jiyanlarim to'la, joy yo'q. Nimachi? Sutочный kvartira yo'q mana shu domlarda. Ertalab tushish bilan chiqib ketaman. Ha, uyingga ketaver, yo qo'rqyapsanmi? Yo'q, bo'pti, men aytib bo'pti. O'zimni chalg'itib yetib olaman. 10ga kirganda tug'ilgan kunim zo'r bo'ladi. Hamma qarindoshlar kelgan. Maktabni bitirganda vipsni o'qiganmiz, hamma xursand edi. Ey bola. Ey bola! Kimsiz? To'xta, yo'limdan adashib qoldim. Katta yo'lgacha birga ketamiz. Men bu tomonga ketyapman. Aldama, bu yoqqa ketyapsan. Yo'q. Anga bir gap aytaymi? Mani suyagim yo'q. Jon aka, unaqa qo'rqitmang, qani bering. Bu aka, jon aka, bor suyagingiz. Yo'q, qizlarga suyagim yo'q. Qizlarga nimangiz yo'qligini, menga nima qizi bor, qo'rqitmang aka. Voy sendan iltimos, yo'llaring yo'l. Men ham aytaman. Bo'ri odammisiz? Yo'q. Oldinga o'tib ol. Ha, pishdi. O'ylaganimdek endi bo'g'izlab tashlaydi arqamdan. Bekor asabini buzdim-da. Ana, aytdim, aylanyapti, bo'riga aylanyapti. Oy sendan iltimos, yoritmay turib uni bo'riga aylanib qolar ekan. Aka, Tilni to'g'risi nurga beryapti. Aka, bo'ri odam bo'lsangiz reska aylanib qo'ying. Bexosdan aylansangiz qo'rqib ketaman aka, yurak dosh bermang. Aylanavering, chidayman. Yal! Yo'q orqasi. Boshlandan. Orqamga qara, nimadir kirib ketdi, chaqyapti. Yo'q. Voy la'nat pashsha. Hozir olib tashlayman. Ana. Aka, to'yib ketdim. Yurak 720 uryapti aka, aylaning bo'ldi. Yetib keldik aka. Aylanaymi? Aka, durrakmisiz? Bo'riga aylaning deyapman. Oyda yorug' yetmayotgan bo'lsa, mana spichka yoqib turaman, aylaning aka. Mana ko'chani boshigacha olib borib qo'ying degan payt bitta qarasa oyog'i echki tuyog'i ekan, tushunyapsanmi? Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi hayotda. Yaqinda ham kimdir ko'ribdi, ishon menga. E, bo'pti, xotinim telefon qilyapti, gaplashamiz. Yaxshi yetib. Cho'ta yurakka g'ulg'ula solib qo'ydi-yu. Obedda aytsa bo'lmasmidi shu gapini? Oyog'i echki tuyog'i ekan, tushunyapsanmi? Ya, уже дух yetmaydi, peshkom ketgan. Ashu akani to'xtatib yetib olaman. To'xtasin ish qilib. Assalomu alaykum aka, qabriston mahallaga tashlab qo'ying, iltimos. O'tir. Oyog'i echki tuyog'i ekan, tushunyapsanmi? Aka, qo'lingiz tuyoqmi? Qo'lingiz? Qo'lingiz tuyoq? Echkimisiz siz? Echkiga gap tushunayapman. Men tushunib qo'yman. Unaqa qilmang aka. Ey, ey, uka, vahima qilma, bu qo'l, bu usta emas, stanokda kesilib ketgan. Yo, aldamang o'zi. Yuragi pриступ aka, men aldab ishlasa erishmaysiz, to'g'rimi aka? Aldamang. Ha, aldaganim yo'q. Aldamayapsiz? Xo'p. Aka, bu jimli yuragiga g'ulg'ula solyapti-yu. Muzika, muzika qo'yib ketsa, Qo'yaver. Ammo bitta muzika bor xolos. Rahmat. Boshqa muzika yo'qmi aka? Hech bo'lmasa Oriyatdan eshitib ketaylik. Bahor kelib degan bir ma'naviy, mafkuraviy qo'shiqlaringiz yo'qmi? Уже boshlandi. Aka, to'g'risini ayting, echkiga aylansangiz aylanib qo'ying. Yurak pishdi уже endi. Transplantatsiya ham yordam bermaydi menga. Ayting aka, echkimisiz, yo'qmisiz? Uka, esnayapman xolos. Mana shu chekkaga to'xtang, tushib qolaman. Rahmat. Sog' bo'l. Ha! Aka, tan oling, echkisiz o'siz, echki. Yo'q, ey, men echki emasman. Buni echkisizsiz aka. Кто там хотел, что там, как там, эй.